अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बारह रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है 12. Rabiul Awwal Shundaikunke Oshakune Allah Ta'ala Ule Yorguvce Kuyash Deb Aitga Nur Khelde U Butun Alamga Nurata Etişi Kerakide U Wafat Larega Yillar Utgan Ulak Larga Ruhani Hayat Baksh Etişi Kerakide Baksh Ette Ham U Dunyaga Tinchlik Wa Amallik Ata Etişi Kerakide अता इत्ते हम अल्लाह ताला उनका निस्बतन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन यानी बिस सेने बुथुन आलमलारगा आइने रहमत खिलब युबारदिक देब मरहमत खिलगन ऊ फकत इंसानलार उचुन रहमत बोलमाई हैवानात व खुशलार उचुन हम रहमत दिर ऊ फकत मुसलमानलार उचुन रहमत बोलमाई गैर मुसलमानलार उचुन हम रहमत दिर उन्हें तालीम क़यामत खुनेगा कदर बारछा उचुन रहमत दिर वो हक़दा अल्लाह ताला उनका इरगा शूचे लारगा खरब शुंदे देइदे लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिरा व ज़करल्लाह कसीरा अलबत्ता सिजलार उचुन अल्लाह व आखिरत खुनेदन उम्मीद खिला देगन हमदा अल्लाह ने जुदा खूब याद एथा देगन हर bir kişi uchun Allah'ın paygamberi de yaxshi namuna bordir. Demak, uning namunasiga amal qilmay musulmon deb atala olmaydi. Bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam biz uchun tavhidni o'rnatish namunalarini ham qoyim qildilar. Ibodat namunalarini ham qoyim qildilar. Ola axloqlar namunalarini ham qoyim qildilar. Odamlar haq huquqlari namunalarini ham qoyim qildilar. Ammo afsuski bugungi kunda musulmonlarning ko'pchiligi uni sevishni iddao qiladi-yu, biroq amallari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga ta'lim bergan va u zot sallallohu alayhi vasallam bizga qilib ko'rsatganlarining butunlay aksidir. U zot sallallohu alayhi vasallam butun olamlar uchun rahmat bo'lib kelgan edilar. Uni sevamiz deb iddao qiluvchilar bugun Rabiul Avvalning 12 kunini ham nihoyatda jo'shqinlik bilan nishonlamoqdalar. Ular bu kun ay Allohning payg'ambari sallallohu alayhi vasallam biz namunalaringizga amal qilgan holda har tomonlama rahmatni tarqatamiz deb
ahd qilish o'rniga ko'pchilik musulmon mamlakatlarda fitna fasod vaziyati bor. Bugun bu quvonchli kun har bir musulmon amalidan shu narsa oshkor bo'lishi kerak edi. Biz qaysi payg'ambarga iymon keltirgan bo'lsak, u tinchlik va omonlik podshosidir. U dunyo uchun rahmatdir. U Alloh taolaga ibodat qilish namunalarini qoyim qilguvchidir. U axloqlarning eng yuqori darajasidadir va biz Alloh taolaning farmoniga binoan uning sunnatiga amal qilguvchimiz. Bugungi kun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tavallud topgan quvonchli kun munosabati bilan bizdan tinchlik, omonlik chashmalari otiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlariga ergashganlarga ana shu narsani aytganlar va bu narsani kutganlar hamda buni ularga o'rgatganlar. Biroq buning aksi musulmon mamlakatlarda fitna fasod vaziyati jamiyatni qurshab olgan. Hattoki g'ayri musulmon dunyo ham ba'zi joylarda musulmonlar sababli qo'rquvdadir. Bugun Pokistonda ham fitna fasod olovi bir joydan ikkinchi joyga tarqalmasin deb ba'zi shaharlarda uyali telefon aloqalari o'chirilgan. Politsiyaning katta bir soni har bir chorraha va har bir shahar ko'chada mavjud. Nima? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tavallud topish quvonchini nishonlash uslubi ana shumi? Har bir oliyjanob kishi ulardan qo'rqmoqda. Mamlakatning huquq tartibot organlari ham tashvishda. Bizning sevimli sayyidimiz nomi bilan Ahmadiylarga qarshi so'kish va o'ta iflos so'zlarni ishlatish bularning kundalik amali. Biroq bugungi quvonchli kun munosabati bilan bu ham avjiga chiqdi. Bu kishilar o'zlarining fikricha bu amal orqali ushbu buyuk payg'ambarning hurmat ehtiromini yuksaltirmoqdamiz deb tushunmoqdalar. Bir necha kun oldin Pokistonning bir necha shaharlarida namoyishlar o'tkazilgan. Shaharlar qurshab olingan. Bu narsa har bir oliyjanob fuqaroni tashvishlantirdi. Kundalik faoliyat to'xtab qolgan edi. Hech bir bemor shifoxonaga bora olmasdi. Maktablar yopilgan. Hattoki do'konlar ham yopib qo'yildi. Uyida yeyishga oziq-ovqati bo'lmagan kishi o'z bolalari uchun ozuqani olib kela olmas edi. Mamlakat milliardlab pul mablag'i zarariga uchradi. Nomigagina ulamolarning biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sevamiz degan naralari bilan yuz berdi. Bu payg'ambar butun olamlar uchun rahmatdir. U zot yo'llar haqqini ado etinglar deb bizga ta'lim berganlar. U zot bizga bozorlarda shovqin suron ko'tarmanglar deb marhamat qilganlar. U zot sallallohu alayhi vasallam yo'llarda o'tirmanglar deb buyurganlar. Sahoba-i kirom radhiyallohu anhum ya Rasululloh biz yo'llarda o'tirishga majburmiz deb aytdilar. Zero u davrda tijorat uchun alohida o'tirib oldi berdi qilish uchun idora va o'rinlar yo'q edi. Shuning uchun bunaqa ishlar yo'llarda o'tirib bajarilar edi. U zot sallallohu alayhi vasallam bu javobni eshitib shunday dedilar: unda yo'llar haqqini ado etinglar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ya Rasululloh yo'llarning haq-huquqlari qanaqa deb so'ralganida u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: nazaringizni pastroq tuting va ozor yetkazishdan saqlaning. Salomga javob qaytaring. Yaxshi narsaga chorlab, yomon narsadan to'xtating. Bu yo'lning haq-huquqidir. Biroq bu kishilar esa ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam or namusi nomi bilan yo'llarni to'sib, odamlarga aziyat yetkazmoqdalar. Bundan qat'iy nazar, bu kishilar o'zlarining fikricha din xo'jayinlaridir. Ular o'zlarining xohishlari va me'yorlari bilan xohlagan kishini kofirlikka chiqarishadi. Xohlagan kishini esa mo'min deb aytishadi.
Qisqasi ularning bu amallari shaxsiy manfaatlarni ko'zlashdir. Bu narsalarning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ta'limlari hamda namunalari bilan hech ham aloqasi yo'q. Bu kishilar xohlagan ishni qilaversinlar. Ammo biz Ahmadiylarning ishi shuki, biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namunalarini har bir jabhaga tatbiq qilib, unga amal qilishga o'zimizning barcha kuch va iste'dodlarimiz bilan harakat qilaylik. Hozir men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namunalariga tegishli u zot sallallohu alayhi vasallam hayotlarining ba'zi jihatlarini bayon etaman. U zot sallallohu alayhi vasallamning Alloh taolo bilan bo'lgan sevgisi to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir zotga ashaddiy oshiq va devona bo'ldilar. Shundan so'ng u zot sallallohu alayhi vasallam dunyoda hech qachon hech kimga topilmagan narsani topdilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam Alloh taolani shu qadar sevar edilarki, oddiy kishilar ham ashaqa Muhammadun Rabbahu, ya'ni Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z Parvardigoriga oshiq bo'ldilar derdilar. U zot alayhissalom yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Alloh taolaga nisbatan bo'lgan ishq va muhabbatlarini bayon etib shunday deydilar: mushriklar nopokdir, eng yomon xilqatdir, telbadir, shayton avlodidir va ularning ma'budlari olov o'tinidir hamda ular uchun jahannam yetarlidir degan oyatlar nozil bo'lganda Abu Tolib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni chaqirib: "Ey mening jiyanim, sening bu haqoratlaringdan qavm qattiq achchiqlandi hamda seni va meni o'ldirishlari ham ehtimoldan xoli emas. Sen ularning aqllilarini johil deb aytgansan, ularning oqsoqollarini xilqatlarning eng yomoni deb aytding. Ularning hurmatga sazovor ma'budlariga jahannam va jahannam o'tini deb nom qo'yding. Umuman olganda ularning barchasini nopok va shayton avlodi deb aytding. Men senga xayrixohlik bildirib shunday deymanki, o'z tilingni tiy, haqoratlashdan qayt. Aks holda mening qavmga qarshi kurashishga kuchim yo'q." Bu so'zlarni u zot sallallohu alayhi vasallamning amakilari u zot sallallohu alayhi vasallamga aytgan edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam javoban dedilar: "Ey amakim, bu haqoratlash emas, balki haqiqat hamda bor narsani aynan to'g'ri vaqtda aytib berishdir. Ana shu ish uchun men yuborilganman. Agar bu ish sababli mening o'lishimga to'g'ri kelsa ham, men o'limni qabul qilaman. Mening hayotim bu yo'lga bag'ishlangan. Men o'limdan qo'rqib, haqiqatni izhor etishdan tiyila olmayman. Ey amakim, agar siz o'z kuchsizligingiz va aziyatingizni inobatga olsangiz, unda siz meni o'z qarmog'ingizdan chiqarib qo'ying. Xudoga qasamki, mening sizga ehtiyojim yo'q. Men Alloh taolaning ahkomlarini yetkazishdan hech qachon to'xtamayman. Menga o'z Parvardigorimning ahkomlari jonimdan ham azizroq. Xudoga qasamki, agarda men bu yo'lda o'ldirilsam ham, xohishim shuki, men qayta tirilib, doimo bu yo'lda o'layin. Mening qo'rqadigan joyim yo'q. Aksincha, uning yo'lida aziyat chekishim men uchun cheksiz lazzat vositasidir." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu so'zlarni nutqlayotganlarida chehralari haqqoniylik va nur bilan to'laydi hamda ko'zlari namlagani ham oshkor bo'layotgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bu nutqni tamomlaganlarida haq yorug'ligini ko'rib, Abu Tolibning ko'zlaridan ixtiyorsiz ravishda yoshlar oqa boshladi. U kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga shunday dedi: "Men sening bu a'lo ahvolingdan bexabar edim.
sening shon shavkating boshqa, o'z ishing bilan shug'ullanaver. Men hayot bo'lganimga qadar va bor kuchim yetishicha senga yordam beraman. Bugun biz Ahmadiylarga bular Mirzo G'ulom Muhammad Qodiyoniy alayhissalomga iymon keltirganlari sabab kofirdirlar deb tuhmat qilishadi. Men aytib bergan voqeani biz tarixdan o'qiymiz va eshitamiz. Biroq qanday qilib hissiyotga berilib, qalbiy ahvoli orqali Hazrat Masih Maud alayhissalom bu voqeani bayon etgan bo'lsalar, u zot alayhissalomning Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishqlari ham izhor etiladi. So'ngra bu orqali Alloh taolaga nisbatan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga ko'rsatgan ishq yo'llari ham ko'rinadi. U zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan bo'lgan ishq sababli siyratlarini yanada yoritib shunday deydilar: men doimo taajjub nigohi bilan qaraymanki, ushbu Muhammad ismli arab payg'ambar, u zotga minglab salatu salom bo'lsin, naqadar yuksak martabali payg'ambardir. U zotning yuksak martabalari intihosini anglash va pokiza ta'sirlarini taxminlash inson qo'lidan kelmaydi. Afsuski, u zotning martabalarini qanday tanish kerak bo'lsa, o'shanday tanilgani yo'q. Dunyodan yo'qolib ketgan tavhidni qaytadan dunyoga olib kelgan pahlavon ham o'sha zotdir. U zot cheksiz darajada Alloh taolani sevdilar va insoniyatga nisbatan g'amxo'rliklarini eng so'nggi darajasiga chiqardilar. Shu sababdan u zotning yurak sirlaridan xabardor bo'lgan Alloh taolo u zotni barcha payg'ambarlar hamda barcha avvalgilar va oxirgilardan afzal qildi va u zotning barcha orzu umidlarini hayotliklarining o'zidayoq ro'yobga chiqardi. U zotgina har bir fayz barakaning sarchashmasidir. Kimda kim u zotdan fayz olishni tan olmay qandaydir fazilatga iddao qilsa, u inson emas, balki shayton zurriyotidir. Zero har bir fazilat kaliti unga berilgan, har bir ma'rifat xazinasi unga ato etilgandir. U orqali topmaydigan kishi abadiy mahrumdir. Biz kimmiz? Haqiqatimiz qanaqa? Biz ne'matni inkor etuvchi bo'lamiz. Agarda biz shu narsani tan olmasakki, haqiqiy tavhidni biz u payg'ambar orqali topdik. Tirik Xudoni tanib olish faqat o'sha komil payg'ambar va uning nuri orqali muyassar bo'ldi. Biz Alloh taolaning jamolini ko'rishga, u bilan ham kalomlik va ham xitoblik sharafiga ham u oliyjanob payg'ambar orqali muyassar bo'ldik. U hidoyat quyoshi nurlari taftidik bizga tushadi. Biz uning oldida turgunimizcha nurlana olamiz. Demak, u zot sallallohu alayhi vasallamga ergashibgina haqiqiy tavhidni bila olamiz. U zot sallallohu alayhi vasallamning namunalariga amal qilibgina biz Alloh taolaga erisha olamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom iddaolarining asosi ham ana shu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ibodatlarining oliy me'yorlari qanaqa edi? Bu haqda Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning tahajjud namozidagi ahvollarini bayon etib shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahajjud namozida 11 rakatdan ko'proq o'qimas edilar. Biroq u shunchalik go'zal, uzun va chiroyli bo'lar ediki, u namozning uzunligi va go'zalligi to'g'risida hech so'ramang. U holatni so'zlar bilan ifodalash qiyin. Yana bir rivoyat bo'yicha bir sahoba u zot sallallohu alayhi vasallamning alohida nafl namozini o'qiyotganlarini ko'rdi. U shunday deydi: nihoyatda yig'lash, yolvorish sababli u zot sallallohu alayhi vasallam ko'kraklaridan tegirmon ovozidek ovoz chiqar edi. Yana bir rivoyatda shunday deb bayon etilgan: qozonda ovqat qaynayotgandek ovoz chiqar edi.
Bazı rivayetlerge kora namazda uzak müddet turup u zat sallallahu aleyhi ve sellem'nin ayakları şişip yorulup gitar idi. Hazret Ayşe radıyallahu ta'ala anha şunday deydiler. Men bir marta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga nega siz shuncha aziyat chekasiz. Holbuki Allah Taala sizning barcha oldingi va keyingi nuqsonlaringizni kechirib qo'ygan deb murojaat qilganimda u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Afala uhibbu an akuna abdan shakura. Ya'ni men Allah Taolaga shukr keltiruvchi banda bo'lishni xohlamayman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ibodatlarining ushbu me'yorlari Sahaba kiram radhiyallohu anhumda qanaqa inqilob ro'yobga chiqardi. Buni bayon etib Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Men nihoyatda urg'u berib aytamanki, qanchalik ashaddiy dushman bo'lmasin, xoh u nasroniy bo'lsin, xoh oriy, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan oldingi Arabistonning ahvolini ko'rib, so'ngra u zot sallallohu alayhi vasallamning ta'limi ta'siri orqali yuz bergan o'zgarishga qarasa, u ixtiyorsiz ravishda u zot sallallohu alayhi vasallamning haqqoniyligiga guvohlik berishga majbur bo'ladi. Oddiygina narsa shuki, Qur'oni Karim arablarning oldingi ahvolini tasvirlab shunday deydi: Yaquluna kama taqulul an'am. Ya'ni ular hayvonlarga o'xshab ovqatlanishadi. Ya'ni ularning ahvoli hayvonlar singari edi. Ularning bu ahvoli kofirlik davrida edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning pokiza ta'siri ularning ahvolini o'zgartirganda, yabituna li rabbihim sujadan va qiyama. Ular o'z Parvardigori huzurida sajda va qiyom qilib, tunlarni kechiradigan bo'lib qolishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Arabistondagi vahshiylarda yuzaga keltirgan o'zgarish va ularni jardan chiqarib qaysi yuksak maqomga yetkazgan bo'lsalar, bu barcha vaziyat xaritasini ko'rgan inson ixtiyorsiz ravishda u zot sallallohu alayhi vasallam yuzaga chiqartirgan inqilob qanaqa ekan deb yig'lay boshlaydi. Dunyoning hech bir tarixida va qavmida buning misoli uchramaydi. Bu faqat ertak emas, bu haqiqatda yuz bergan voqealardir. Ularning haqqoniyligini bir dunyo tan olishiga to'g'ri keldi. Demak, oldingilar bilan qo'shiladigan keyingi bu jamoat a'zolarining farzi shuki, bu namunaga ergashib, sahoba-i kirom radhiyallohu anhum o'z ibodatlari me'yorlarini yuksaltirganlaridek, biz ham faqat dunyo ishlariga berilmay, o'z ibodatlarimiz me'yorini yuksaltiraylik. Ichki uyushmalar hamda jamoat tizimi bizda kandasiz namoz o'quvchilar soni 40%, 50%, 60% deb hisobot berishadi. Biz 100% ibodat qilguvchilarni paydo qilmagunimizcha tinch o'tirmasligimiz lozim. Faqat jamoat tizimi emas, balki har bir kishi qanaqa ahvolda ekanligini o'zi sinab chiqsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sodiqlik va rostgo'ylik bo'yicha namunalari qanaqa edi? Bu haqda eng ashaddiy dushman Nazar ibn Harisning guvohligiga quloq solinglar. Bir marta Quraysh sardorlari to'plandilar. Ular orasida Abu Jahl hamda Nazar ibn Haris ham bor edi. Birov Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqida u kishini sehrgar deb mashhur qilib qo'yaylik yoki yolg'onchi deb ataylik deganida, Nazar ibn Haris turib shunday dedi: Ay Quraysh qavmi, sizlar oldingizga shunday muammo paydo bo'lganki, sizlar u bilan kurashishga hech bir ilojini topa olmayapsizlar. Muhammad sallallohu alayhi vasallam sizlar orangizda navqiron yigit edi. Sizlarning suyukligingiz edi. Eng rost gapirguvchi edi. Sizlarning nazaringizda omonatdor edi. Endi sizlar uning chakkalarida
keksalik asoratlarini ko'rdingizlar, ya'ni sochlari oqara boshlagan. U olib kelgan payg'am sababli sizlar uni sehrgar deb aytasizlar. Unda sehrgarlikning hech bir izi yo'q. Biz sehrgarlarni ham ko'rganmiz. Sizlar uni kohin deb aytasizlar. Biz kohinlarni ham ko'rganmiz. U asla kohin emas. Sizlar uni shoir deb aytgansizlar. Biz she'rning barcha turlarini bilamiz. U shoir emas. Sizlar uni devona deb aytgansizlar. Unda devonalikning hech bir belgisi yo'q. Ay Quraysh qavmi, sizlar yana ham o'ylanib chiqinglar. Sizlar katta bir ishga duch kelgansizlar. Abu Jahl ham u zot sallallohu alayhi vasallamning rostgo'yligini hech qachon rad etolmagan. U shunday deydi: men sizni yolg'onchi deb aytmayman, biroq siz olib kelgan ta'lim noto'g'ridir. Zero siz butlarimizga qarshi gapirmoqdasiz. Abu Sufyan ham Hiraql oldida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hech qachon yolg'on gapirmagan va doimo rost gapirishga chorlaydi deb aytgan edi. Demak, dushmanlarning ashaddisi ham u zot sallallohu alayhi vasallamni hech qachon yolg'onchi deb aytolmadi. Xuddi yana shu narsa u zot sallallohu alayhi vasallam nabuvvatining haqqoniyligiga ulkan dalildir. Yahudiy olim u zot sallallohu alayhi vasallam chehralarini ko'rib, bu yolg'onchining chehrasi bo'la olmaydi degan. Demak, bugun ham u zot sallallohu alayhi vasallamning ta'limi va amaldagi rostgo'ylikning a'lo me'yorlari g'ayri musulmonlarni islomga yaqinlashtira oladi. Yolg'on va aldov islomga qarshi nafratni ko'paytirishi mumkin, ammo islomga yaqinlashtira olmaydi. Dunyoga tegishli gaplar, o'z hukumatlarini o'rnatish nomigagina ulamolarning o'z minbarlarini yolg'on asosida qo'riqlash hech qachon islomning afzalligini isbotlay olmaydi. Demak, Ahmadiylar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunalariga amal qilgan holda o'z rostgo'yligi me'yorini yuksaltirishga doimo harakat qilishlari lozim, toki islomning go'zal ta'limini tarqatishda qulaylik paydo bo'lsin. Targ'ibot uchun so'z va amalning mutanosiblig'i shartdir. Agar amalda rostgo'ylik bo'lmasa, kishilar diniy ta'limni ham yolg'on deb tushunishadi. Alloh taolo zoti rostgo'ylikdir. Islom dini bir rostgo'ylikdir. Bu rostgo'ylikni tarqatish hamda rost gapirib tarqatish bugun bizning vazifamizdir. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: bir aqlli kishi buni tan olishiga to'g'ri keladiki, islomdan biroz muddat oldin barcha dinlar buzilib ketib, ruhaniyatni yo'qotib qo'ygan edi. Demak, bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallam rostlikni izhor etish uchun bir buyuk mujaddid edilar. U zot yo'qolgan rostlikni dunyoda qayta tikladilar. Bu iftixorda bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga hech kim sherik emas. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam butun dunyoni qorong'ulikka bosganini ko'rdilar. So'ngra u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning kelishlari bilan bu qorong'ulik nur bilan almashdi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam zohir bo'lgan qavm shirk choponini yechib tashlab tavhid libosini kiymagunlaricha u zot sallallohu alayhi vasallam vafot etmadilar. Faqat shu bilan cheklanmay, bu kishilar iymonning yuqori darajalariga yetdilar. Ulardan sidq, vafo va ishonchdan iborat shunday ishlar yuzaga keldiki, ularning biror bir misoli dunyo burchagida topilmaydi. Bu muvaffaqiyat va shunchalik muvaffaqiyat payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamdan boshqa hech bir payg'ambarga nasib bo'lmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarligiga eng katta dalil shuki, u zot sallallohu alayhi vasallam nihoyatda zulmatga botib ketgan davrda tashrif buyurdilar. U davr zotan bir azimushon islohotchini talab qilar edi.
u zot sallallohu alayhi vasallam millionlab kishilar shirk va butparastlikni tark etib tavhid hamda haq yo'lni ixtiyor qilganlarida bu olamdan ko'z yumdilar. Darhaqiqat bu komil isloh payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan bog'liq edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam vahshiylik va hayvoniy xulq atvori bor qavmga odamiylik xislatlarini o'rgatdilar. yoki boshqacha aytganda u zot sallallohu alayhi vasallam hayvonlarni insonlarga aylantirdilar. So'ngra insonlarni ziyoli insonlarga aylantirdilar. Shuningdek, ziyoli insonlarni xudoli insonlarga aylantirdilar. Ularga ruhaniyat kayfiyatini purqab, haqqoniy Xudo bilan aloqalarini bog'ladilar. Demak, agar haqiqiy musulmon atalishimiz kerak bo'lsa, agar haqqoniy Xudo bilan aloqa o'rnatishimiz kerak bo'lsa, unda rostgo'ylik me'yorlarini yuksaltirish lozim. Bugun buning haqqini faqat Ahmadiylargina ado eta oladilar. Zero ular davr imomi bilan biz dinni dunyodan ustun qo'yamiz deb ahd va paymon qilganlar. Demak, bu ahd va paymon quruq ahd bo'yicha qolmasin, balki har bir Ahmadiyning har bir amali bunga guvoh bo'lishi lozim. Shundagina ahdning chinligi oshkor bo'ladi. Bir katta xulq-atvor kamtarlik va xoqsorlikdir. yoki boshqacha aytganda, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamda kamtarlik va xoqsorlik xulqi cho'qqisiga yetgan edi. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning kamtarlik va xoqsorligini zikr qilib shunday deydilar: Sahoba radhiyallohu anhum yoki uydagilaridan birov u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamni chaqirganida u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam labbay deb javob qaytarmaganlari, hech qachon yuz bermagan. Hazrat Oysha radhiyallohu anha shunday deydilar: Shu sababdan Qur'oni Karimda Alloh taolo deydi: Innaka la ala xuluqin azim, ya'ni sen buyuk xulq uzradirsan. Hazrat Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam birovga yuz burganlarida to'liq burar edilar. Nazarlari doimo pastroq bo'lar edi. U zot sallallohu alayhi vasallamning nazarlari past tomonga ko'proq egilgandek tuyular edi. Har bir uchrashadigan kishiga birinchi bo'lib salom aytar edilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam deydilar: Men odam bolasiga sardorman. Biroq bu narsa faxrlanarli emas. Qiyomat kuni eng birinchi men shafaat qilguvchi bo'laman va eng birinchi mening shafaatim qabul qilinadi. Ammo bu narsa faxrlanarli emas. Qiyomat kuni hamd va sano bayrog'i mening qo'limda bo'ladi. Biroq bu narsa faxrlanarli narsa emas. Bu xoqsorlik intihosi bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallamning har bir so'zi va amallarida oshkor bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Quruq manmanlik, o'rinsiz takabburlik hamda mag'rurlikdan saqlanib, xoqsorlik va kamtarlikni ixtiyor etish kerak. Qaranglar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam darhaqiqat eng buyuk hamda e'zozga loyiq solih kishi edilar. U zot sallallohu alayhi vasallamning xoqsorlik va kamtarlikning bir namunasi Qur'onda mavjud. Rivoyatlarga ko'ra, bir ojiz kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga kelib Qur'oni Karimni o'qir edi. Bir kuni Makka oqsoqollari hamda shahar sardorlari u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurida o'tirgan edilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam ular bilan suhbatlashayotgan edilar. Gap bilan band bo'lganlari sabab biroz kechikib qolganlarida ojiz kishi turib ketib qoldi. Bu arzimas narsa edi. Alloh taolo bu haqda bir surani nozil qildi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uning uyiga borib, uni o'zlari bilan birga olib kelib, o'z muborak chodirlarini yerga yozib o'tirg'izdilar.
Hazrat Masih Maud aleyhisselam devam etip şunu deydiler. Dar hakikat kalplarida Allah Taala buyukligi bor kishilar albatta xoqsor va kamtar bo'lishlariga to'g'ri keladi. Zero bu zotlar Allah Taala behojatligidan doimo qo'rqib turadilar. Allah Taala ato etguvchi zot bo'lgani kabi tortib olguvchi zot hamdir. Agar u biron bir ishdan norozi bo'lib qolsa, bir zumda butun ishlar yo'q bo'lib ketadi. Demak, sizlar bu gaplarga diqqat qilishingiz, ularni esda tutishingiz va ularga amal qilishingiz lozim. U zot sallallohu alayhi vasallam xulq atvorlari va namunalari mazmuni tuganmas mazmundir. Har bir xulq bo'yicha u zot sallallohu alayhi vasallamning buyuk namunalari bor. Va nega bo'lmasin? U zot sallallohu alayhi vasallam bir buyuk muallimdirlar va axloq o'rgatuvchidirlar. Yomon kishi ham u zot sallallohu alayhi vasallam huzuriga kelgan bo'lsa, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam unga xush xulqlik bilan muomala qildilar. Chunonchi Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan quyidagicha rivoyat qilinadi. U zot radhiyallohu anha shunday deydilar: bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelishga ruxsat so'radi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam uni ko'rib, bu kishi o'z uyida nihoyatda yomon birodardir deydilar. Ya'ni birodar va o'g'il sifatida uning muomalasi yaxshi emas. U kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida o'tirganida payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam u bilan nihoyatda bag'ri kenglik va xush xulqlik bilan gaplashdilar. Uning yomon birodar, yomon o'g'il va unda yomon xulqlar bo'lishidan qat'iy nazar u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam u bilan nihoyatda xush xulqlik bilan gaplashib o'tirdilar. U ketgach Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha: "Ey Allohning payg'ambari, siz uni ko'rganingizda falon gapni aytgan edingiz. Biroq u bilan gaplashganingizda siz nihoyatda ochiq yuzlilik ko'rsatdingiz" dedilar. U zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Ey Oysha, sen mening yomon gapirganimni hech ko'rdingmi?" U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Qiyomat kuni Alloh taolo nazdida eng yomon kishi yomonligidan qo'rqib odamlar uchrashmay qo'yadigan kishidir." U zot sallallohu alayhi vasallamdan bir marta: "Ya Rasululloh, men yaxshilik yoki yomonlik qilayotganimni qanday bila olaman?" deb so'ralganda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Siz qo'shningizdan siz yaxshi kishisiz deb eshitsangiz, unda bilib oling, muomalangiz yaxshidir. Agar qo'shningiz muomala va munosabatingizning yomonligini aytsa, unda bilib oling, siz yomonsiz va muomalangiz to'g'ri emas." Demak, o'z xulq atvorlarini har holda yaxshi tutishiga ehtiyoj mavjud. Har bir ahmadiyning namunasi shu bo'lishi kerak. Zero bugun musulmonlarda yuz berayotgan fitna fasodning asosiy sababi ham axloq me'yorlarining tushib ketishidir. Odamlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunalarini unutib yuborib, quruq iddaolar qilmoqdalar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning komil namunalarini zikr qilib, bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha ishlar bo'yicha namunadirlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning hayotlariga boqinglar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam ayollar bilan qanday munosabatda bo'lar edilar? Mening nazdimda ayol kishiga qarshi turadigan kishi qo'rqoq va nomarddir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hayot yo'llarini o'qib chiqinglar. Sizlar u zot sallallohu alayhi vasallamning qanchalik shafiq ekanlarini bilib olasizlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam nihoyatda haybatlaydilar. Biroq bundan qat'iy nazar bironta zaif ayol ham u zot sallallohu alayhi vasallamni to'xtatganida u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam u ketishga ruxsat bermaguncha kutar edilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam mayda juda ro'zg'or buyumlarini
o'zlari sotib olib kelar edilar. Bir marta u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam bir narsani sotib olganlarida bir sahoba ya Rasululloh buni menga beringlar dedi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam narsa kimniki bo'lsa u ko'tarishi kerak dedilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: bundan u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam bir bog' o'tini ham ko'tarib olib kelar edilar degan ma'no chiqarmaslik kerak. Bu voqealardan u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning sodda hamda tortinmasliklari ma'lum bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi vasallamga qaranglar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning nubuvvat davrlaridagi 13 yil aziyat va kulfatlardan iborat bo'lib, 10 yil kuch qudrat, farovonlik va hukumatdan iborat edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam qarshisida bir necha qavmlar, o'zlarining qavmi Yahudi, Nasroniy, butparast va majusiylar bor edi. Ularning ishi butparastlik edi. Ularning e'tiqodi Alloh taolaga nisbatan butparastlikka ko'proq moyil edi. Ular butlarning azimat ehtiromiga qarshi hech ish qilmas edilar. Sharobxo'rlikka shu darajada berilgan edilarki, kunda 5 yoki 7 marta sharob ichar edilar. Balki ular suv o'rniga ham sharob ichar edilar. Harom narsalarni ona sudi deb bilar edilar. Qatl etish ular nazdida sabzi va turp kesish singari edi. Qisqasi, butun dunyo qavmlarining xulosasi va yomon aqidalarining mag'zi ularda mavjud edi. Bunday qavmni tuzatish va isloh qilishga to'g'ri keldi. U zot sallallohu alayhi vasallamning ahvollari shu ediki, u zot sallallohu alayhi vasallam yakkayu yolg'iz, hech bir yordamchisiz edilar. Gohida biror narsa yeyishga topildi. Gohida och uxlab qolar edilar. U zot sallallohu alayhi vasallamning oz sondagi hamrohlari ham kun sayin aziyat va qiyinchiliklarga duch kelar edilar. Ya'ni Makkada ahvol nihoyat og'ir edi. Och qolishga ham to'g'ri kelar edi. Musulmon bo'lgan sheriklar har kuni qaltiqlanar edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam umuman charasiz edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam u yoq bu yoqqa ko'chib yurar edilar. Vatanlaridan badarg'a qilindilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: so'ngra ikkinchi davr keldi. Butun arab orollari bir chekkasidan ikkinchi chekkasigacha u zot sallallohu alayhi vasallamga tobe bo'ldi. Hech kim u zot sallallohu alayhi vasallamga qarshilik qila olmas edi. Alloh taolo u zot sallallohu alayhi vasallamga kuch va haybat bergan edi. U zot xohlaganlarida butun arabni qatl qilib qo'yardilar. Agar u zot sallallohu alayhi vasallam nafsiga tobe inson bo'lganlarida edi, ularning qilmishlari hamda qilgan zulmlariga o'ch olishining eng yaxshi fursati edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam qaytib borib Makkani zabt etganlarida la tasriba alaykumul yawm deb marhamat qildilar. Qisqasi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ikkala davr kelgan. Bu ikkala davr u zot sallallohu alayhi vasallamning xulq atvorlarini sinab chiqish uchun yetarli edi. Shu joyda hech qanday jo'shqinlik yoki shoshilish holati yo'q edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning har qanday xulqlari to'liq sinalgan edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning sobit qadamlilik, pok domonlik, muloyimlik, kechirimlilik, botirlik, saxovat va hokazo xulqlari oshkor bo'lib ketgan edi. Ularning hech bir qismi oshkor bo'lmay qolmagan edi. Demak, agar bugun haqiqiy quvonchni nishonlash kerak bo'lsa, u zot sallallohu alayhi vasallam namunalariga amal qilib nishonlasak bo'ladi. Shunda ibodat me'yorlari ham yuksaladi. Tavhidga komil ishonch hamda oliy axloqlar me'yori ham yuksaladi. Agar shu narsa yuz bermasa, unda biz va boshqalar orasida hech farq yo'q. Agar biz amal qilmasak, tarqalib ketgan vaqtinchalik rahbarlar va nomigagina ulamolar orqasidan ergashib, boshqa odamlar uchun qiyinchiliklar yaratadigan kishilar bilan bizning oramizda hech farq qolmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat taqozosi shuki,
har ishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namunalar ko'z oldiga qo'yilsin. Alloh taolo bu ishlarni bajarish uchun barcha kishilarga kuch quvvat ato etsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuksak maqomini zikr qilib, Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam insonlar orasida eng komil inson va komil payg'ambar edilar. U komil barakalar bilan keldi. Uning ruhoniy tug'ilishi va tashrif buyurishi sabab dunyoda birinchi qiyomat yuz berdi. Uning kelishi sababli to'liqlayin o'lgan olim tirildi. U muborak payg'ambar Xatamul Anbiya, Imomul Asfiya, Xatamul Mursalin, Faxrun Nabiyyin Muhammad Rasulullah sallallohu alayhi va alihi vasallam dirlar. Ay sevimli Xudo, bu sevimli payg'ambarga dunyo yaratilganidan beri hech kimga yubormagan rahmat va durudni yuborgin. Bu azimushon payg'ambar dunyoga kelmaganlarida Yunus, Ayyub, Masih ibn Maryam, Malaki, Yahya, Zakariya va hokazolardek kichik payg'ambarlarning haqqoniyligiga bizda hech bir dalil yo'q edi. Vaholanki ularning barchasi Alloh taolaga yaqin, hurmat ehtiromli va uning sevimlisi edilar. Bu payg'ambarning muruvvati sabab bu kishilar dunyoda haqqoniy deb topildilar. Allohumma salli va sallim va barik alayhi va alihi ashabihi ajmain. Va axiru davana alhamdulillahi rabbil alamin. Namozlardan so'ng men g'oybona janoza namozini ham o'qitaman. Bu janoza Amerikaning Filadelfiya shahrida istiqomat qiluvchi Salma G'ani sohibanikidir. 20-noyabr kuni 83 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Amerika jamoati amiri shunday yozadi: u 1961-yili 26 yoshida bayt qilib jamoatga qo'shildi. U maktabda o'qituvchi bo'lib ishlar edi. 1975-76 yillari Rabuva jalsasiga qatnashishga ham imkon topgan. U yerdagi voqealar hamda 3-xalifa rahimahulloh bilan bo'lgan muloqotini suyunib zikr qilar edi. U ayol Amerikada taxminan 15 yil Layna Imollahga prezident bo'lib ishladi. U nihoyatda mehnat bilan xizmat qilib, Amerika Layna Imollahni yuqori bosqichga ko'tardi. Bir necha marta Filadelfiyadagi laynalarning prezidenti bo'lish imkoniga ham ega bo'ldi. Marhuma 5 mahal namozdan tashqari tahajjudga ham ko'p rioya qilar edi. Doimo jamoatni rivojlantirish uchun harakat qilib turar edi. Filadelfiyadagi masjidning tezroq qurib bitirilishiga xohish istagi bor bo'lib, duolar ham qilar edi. Xudo xolasa tez orada bitib qoladi. Mahalliy prezident shunday yozadi: Prezident sifatida u menga itoat hamda hamkorlik qilar edi. Barcha tadbirlarni men bilan bo'lishar edi. 2 oy oldin u kishida oshqozon saratoni kasalligi ma'lum bo'ldi. Men vafotidan bir hafta oldin uchrashgani borsam, menga shunday dedi: Vasiyatimni eshitib oling. Doktorlar 4-6 oy sizga hech narsa bo'lmaydi deb aytmoqdalar. Biroq oz kunlar qoldi. Janoza namozini siz o'qitasiz. 3 kundan ko'proq kutmaysiz. Janoza namozi Willingboro'dagi masjidda o'qiladi. Qabr esa Filadelfiyada bo'ladi. Marhumaning farzandlari yo'q edi. Uning oilasida hech kim ahmadiy yoki musulmon yo'q edi. Aka-uka va opa-singillari bilan muomalasi nihoyatda yaxshi edi. Amerika jamoatidagi Layna Imolla prezidenti yozadi: Marhuma nasroniy atrof muhitida ulg'aygan. Biroq 15 yasharligida uning ongida Hazrat Isa alayhissalomning xoshdagi o'limi va nasroniylikning kaforat to'g'risidagi noto'g'ri aqidasi haqida savollar tug'ila boshlagan. U qalb hamda miyaga taskin ato etuvchi dinni izlab yurgan edi. Bu izlanish mobaynida marhuma katolik firqasini chuqurroq o'rganib chiqdi. Bundan tashqari boshqa dinlar, buddizm, hinduizm va nasroniy firqalar to'g'risida ham ma'lumotlar oldi. Har bir dinda yaxshi ta'limotlarni topdi. Biroq hech bir din u o'ylagan talablarga javob bera olmadi. Ana shu davr mobaynida bir muddat oldin islomni qabul qilgan uning do'sti unga bir broshura berdi.
Unda Hazrat Isa aleyhisselam xaşda vefat etmediler deb yazılganıydı. Bu broşurani ko'rib ko'zlaridan yosh oqa boshladi. U shunday dedi: "Men qaytadan tirildim. Men o'z vujudimning bir qismi bir necha yillardan beri o'lganini his etar edim." Bu broshurada miyasida tug'ilgan barcha savollarga javob bor edi. Shundan so'ng u masjidga borib, u yerdan turli kitoblarni sotib oldi. Ularni mutolaa qilgach, Filadelfiya shahrida bayt qilish imkonini topdi. Marhuma o'z hayotining oxirgi damgacha shu yerda istiqomat qildi. Bir marta u shunday dedi: "Anavi broshuralarda Hazrat Isa alayhissalomning xoshda vafot etmaganligi yozilgan edi. U mening musulmon bo'lishimga sababchi bo'ldi. Islom rost va haqqoniy dindir." U 54 yil Ahmadiy sifatida o'tkazdi. Bu davr mobaynida marhuma jamoat hamda Ahmadiya xalifaligi bilan ixlos va vafo hamda sevgi muhabbatning eng yaxshi namunalarini qoyim qilgan. Itoat qilishda boshqalar uchun o'rnak edi. 4-xalifa rahimahulloh taolo davrlarida Amerikadagi Layna imollarining 15 yil prezidenti bo'lib xizmat qilish imkoniga ega bo'ldi. Undan keyin ham Laynaning faxriy a'zosi sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. U ayolning qalbi doimo targ'ibot ishlariga moyil bo'lib turar edi. Nasroniy oiladan bo'lganligi uchun nasroniylarga nihoyatda olimona uslubda targ'ibot qilar edi. Uning harakatlari natijasida ko'p kishilar Ahmadiyatni qabul qilganlar. Shuningdek, u ko'pgina kishilarga hidoyat sababchisi bo'ldi. Doimo birodarchilik hamda sevgi muhabbat munosabatida bo'lishni nasihat qilar edi. G'ana va Nigeriyaga bir necha marta borib kelgan. Har bir joyda u Salma opa deb tanilar edi. Amerika jamoatida u ayol doimo nihoyatda taqvodor, soliha va barchaga suyukli ayol sifatida eslanadi. Alloh taolo marhumaning darajalarini yuksaltirsin. U orqali Ahmadiy bo'lganlarga ham sobit qadamlik ato etsin. Amerika jamoati hamda amerikaliklarga ham Alloh taolo islomning haqiqiy payg'amini eshitib, tushunib qabul qilishga kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.